O'zbeklarga yordami O'zbekistonni oshib bormoqda. Ilmiy, madaniy yordam, iqtisodiy yordam. Butun Afg'oniston bilan, lekin aynan o'sha shimoliy Afg'onistonda yashaydigan o'zbeklar uchun ham bu mana ayni paytda qanday yo'lga qo'yilyapti? Bilamiz, O'zbekiston og'ir bir pandemiyadan chiqdi, boshqa davlatlar singari chiqishga harakat qilmoqda. Oson emas iqtisodiy jihatdan, qolaversa mana O'zbekistonda bu yil energetik o'ziga xos inqirozga ham guvohmiz. O'zbekiston Afg'onistonga elektr toki uzatadi. Bu ham mana hozir savol ostida, bu yerda nima uchun beryapmiz qo'shnilarga deganda, Afg'oniston ham nazarda tutilmoqda. Endi bilasiz, uzoq davr mobaynida, bir 20 yil mobaynida AQSh, O'zbekiston, Markaziy Osiyo davlatlari janub bilan yaqinroq aloqada bo'lishi kerak, masalan, Afg'oniston Pokiston bilan deganda, boshida bu Toshkent tomonidan uncha olqishlanmagan, chunki biz umuman boshqachamiz, boshqacha davlatlarmiz, nima uchun biz Yevrosiyoga emas, janubga qarashimiz kerak deb. Lekin hozirga kelib, Toshkent nafaqat uni olqishlayapti, balki haqiqatda ishonch borga o'xshaydi. To'g'rimi? Masalan, o'sha Markaziy Osiyoning 5 davlati va AQSh orasidagi platformada ham bu juda ko'p muhokama qilinadi. Mana shu jarayon qanday kechdi O'zbekiston uchun? Haqiqatdan ham ishonasizmi, agar Afg'oniston tinchlansa, iqtisodiy imkoniyatlar shu qadar keng ochilishiga, yoki bu qandaydir bir hozirgi paytdagi diplomatik bir jihatdan yaxshigina bir pozitsiyami? Yo'q, Nobahor, bu avvalambor bu pragmatik siyosat. Bu albattaki nafaqat yuqorida aytib o'tgandek nafaqat siyosiy, balkim ko'proq iqtisodiy foydasi tegadigan ish. Chunki menda Amerika Qo'shma Shtatlari oldin Afg'onistonni ko'proq Janubiy Osiyoga to'g'ri aytyapsiz, Janubiy Osiyoga mansub bir mamlakat sifatida ko'rgan bo'lsa, hozir Amerika Qo'shma Shtatlarining ham bunga, bu masalaga munosabati o'zgargan. Va shu nuqtai nazardan Markaziy Osiyoni 5ta mamlakatlarni Afg'onistonga bo'lgan siyosatini faollashuvini Amerika Qo'shma Shtatlari Washington qo'llab-quvvatlayapti va shu bilan birgalikda Washington shunga ishondiki, afg'onlar o'zlarini birinchi navbatda Markaziy Osiyolik deb e'tirof etishadi. Ya'ni O'zbekiston uchun Afg'oniston hozir Markaziy Osiyo, to'g'rimi? Siz uchun? Albatta, albatta. Va bizi prezidentimizning siyosatlari ham shundan iboratki, mana shu Afg'oniston bilan savdo, iqtisodiy, ijtimoiy, gumanitar munosabatlarni rivojlantirish orqali Afg'onistonni ko'proq Markaziy Osiyodagi bo'layotgan jarayonlarga tortish. Sizdan ham va boshqalardan ham doimiy ravishda eshitib kelyapmiz, hozir Afg'oniston bu Markaziy Osiyo, ya'ni biz hozir 6tamiz, 5ta emas degan. Albatta, albatta. Va shuning uchun ham agarda siz ahamiyat bergan bo'lsangiz, Markaziy Osiyoning dialoglari bor yirik davlatlar bilan. Mana shu dialoglarda hozir Afg'oniston faol qatnashishga boshlayapti. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari bilan C5 plus 1 formati bor. O'sha yerga ham Afg'onistonni faol jalb etish masalasi o'rtaga qo'yilyapti. Hindiston bilan, Xitoy bilan, boshqa mamlakatlar bilan. Buning maqsadi ham shundan iboratki, Markaziy Osiyo bilan Afg'onistondagi o'rtasidagi hamkorlik Afg'onistondagi juda ziddiyatli vaziyatni yumshatadi. Ziddiyatli vaziyatni hal etishga yordam beradi, kerakli zamin yaratadi degan fikr oldinga surilyapti. Va shu nuqtai nazardan bu qanchalik foydali yo bu faqat siyosatmi degan savolingizga shuni man aytmoqchi edim. Real demoqchi edim aslida. Real demoqchi edingiz aslida. Lekin bu haqiqatda real masalaligi va real o'zini ijobiy natijasi berishiga mani hech qanday shubham yo'q. Nima uchun deganda, mana qarang, Janubiy Osiyo mamlakatlari Markaziy Osiyo mamlakatlari bilan va MDH mamlakatlari bilan, Yevropa hamjamiyati mamlakatlari bilan va Xitoy bilan savdo iqtisodiy aloqalarini rivojlantirishni istaydi. O'zingizga ma'lum, siz masalan elektr energetikasi haqida gapirdingiz. Pokiston juda katta tahsilchilikka ro'baru bo'lgan. Azaldan elektr energiyasi yetishmasligi mana shu yaqin kunlarda ham Pokistonda bir necha kunga aksariyat qismida elektr energiyasi uzilib qoldi.
va xalq bundan aziyat chekdi va shu nuqtai nazardan Markaziy Osiyoni energetika manbaidan foydalanish niyati Pokistonda juda ham kuchli va shu bilan birgalikda biz Janubiy Osiyo deganda albatta bir narsani nobahor esimizdan chiqarish kerak emas. Bu qariyb 2 milliard aholi yashaydigan mintaqa. Ikkinchidan albatta yalpi mahsulot nuqtai nazardan 3.5 trilliondan ortiq iqtisodiyotga ega bo'lgan mintaqa. Va shu bilan birgalikda taxminan bir necha yildan keyin, ya'ni 2030-yilga borib Hindiston ehtiyoji juda katta bo'lgan ichki bozori 3-chi o'ringa chiqish ko'zda tutilmoqda. Shu nuqtai nazardan Markaziy Osiyo MDQ mamlakatlari uchun ham bu mintaqa juda qiziqarli. Va albatta bizning eng katta kamchiligimiz Markaziy Osiyo mamlakatlarini bu albatta dengizga chiqish, dengiz portlariga chiqish. Bu muammoni ham biz eng qisqa biz uchun eng qisqa yo'l bu albatta Afg'oniston orqali Hind okeaniga chiqish, Pokiston portlariga, Eron portlariga chiqish, ya'ni Fors ko'rfazidagi va Hind okeanidagi dengiz portlariga chiqish. Shu ma'noda men aytmoqchimanki, Afg'oniston kelajakda Markaziy Osiyo bilan Janubiy Osiyo o'rtasidagi quruqlikdagi ko'prik rolini bajarishi mumkin. Va bu albattaki iqtisodiy nuqtai nazardan, foyda nuqtai nazardan Afg'onistonga juda katta pul keltiradi. Va undan tashqari infrastrukturani rivojlanishi, logistika, transport yo'laklarini yo'lga qo'yilishi Afg'onistonda 10 minglab ish joyini yaratadi. Bu nima degani? Bu deganiki, Afg'onistonda hali tinchlik o'rnatilgandan keyin sobiq jangarilarga ish berish kerak, ular bir luqma non topish kerak. Jangning eng asosiy bir omillaridan biri shundan iboratki, bechora afg'onlar juda kambag'al va ular ishlab pul topish imkoniyatidan mahrum. Va shuning uchun ular qo'liga o'sha avtomatni olib, jang qilish orqali o'zini kundalik hayotini, oilasini ta'minlashga harakat qiladi. Mana shu kelajakda tinchlik o'rnatilgandan keyin bu muammo qanday hal etiladi? Men shuni aytishim kerakki, Taliban rahbariyati ham buni tushunadi. Ular odamlarni boqish kerak. Ochiqdan ochiq aytayapti. Biz xo'p, mayli hukumatni egallaganimizdan keyin 30 milliondan ortiq aholimizni qanaqa qilib boqamiz? Ularga qanaqa qilib non beramiz? Degan fikr. Shu nuqtai nazardan biz xalqaro hamjamiyat bilan va avvalambor qo'shnilar bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarimizni saqlab qolishimiz, uni rivojlantirishimiz kerak degan fikr. Ularda sog'lom fikr bor. Shu nuqtai nazardan bu ham albatta bizni ular bilan olib borayotgan hamkorligimizni, muloqotlarimizni ta'siri deb bilaman va ular mana shu masalani to'g'ri tushungan holda o'ylashadiki, biz O'zbekiston bilan va O'zbekistonning yordamidan yuzimizni chetga tortishimiz kerak, o'zimizni chetga tortishimiz kerak emas. O'zbekistondan va uni salohiyatidan, uni imkoniyatidan, uni tutayotgan siyosatidan albattaki mamlakatda tinchlik o'rnatish va mamlakatni kelajagini ta'minlash nuqtai nazaridan foydalanishimiz kerak degan fikr bor. Shu nuqtai nazardan men aytmoqchimanki, masalan, Markaziy Osiyo mamlakatlarini Afg'oniston orqali Janubiy Osiyodagi portlarga chiqishi 2 baravar qisqaradi. Va yuklarni eksport import qilish bir necha bor arzonlashadi. Mana shu pandemiyani siz aytib o'tdingiz, mana shu pandemiya paytida ham yopilmagan va doimiy faoliyat ko'rsatib kelgan chegara O'zbekiston bilan Afg'oniston chegarasi bo'ldi. Boshqa mamlakatlar bilan chegaralar yopildi juda uzoq muddatga va yuklar qolib ketdi. Afg'on ishbilarmonlari juda katta bir zarar ko'rdilar. Yagona yo'l bu termiz orqali, Hayraton orqali bo'ldi. Mana shu chegaramiz ishlab turdi. Shu nuqtai nazardan men aytmoqchimanki, pandemiyadagi og'ir davrga qaramasdan bizning o'zaro savdoyimiz 9 oy ichida 25% o'sdi. Temir yo'l orqali o'zaro yuk tashishlar bo'lsa, qariyb 50% dan
ko'proq ko'paydi. Demak, talab bor, biznes bo'lyapti va O'zbekistonga qanchalik qiyin bo'lmasin, hozir o'ziga, chunki mana endi hozir ochiqni aytishimiz kerak, pandemiyadan keyingi davrda davlatlar o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoladi, chunki iqtisodiy yetishmovchilik, imkoniyatlar topish kerak, sarmoya kerak har bir davlatga. Lekin baribir O'zbekiston Afg'onistonga yordam berishda davom etadi demoqchisiz. Afg'oniston xususiyatini biz nazarga olishimiz kerak. Bu mamlakatda ming afsuski urush harakatlari davom etmoqda. Bu mamlakatda iqtisodiy muammolar juda ko'p. Bu mamlakatda qashshoqlar va iqtisodiy yordamga muhtoj bo'lgan aholi juda ko'p. Bu mamlakatda ichki qochqinlar juda ko'p, tashqi qochqinlardan tashqari. Shuning uchun do'st, birodar, yaxshi qo'shni mamlakat sifatida O'zbekiston yordam bermasa, kim yordam beradi? Degan fikr bor. Va shuning uchun qanchalik qiyin bo'lmasin, biz Afg'oniston xalqini bu pandemiya davrida o'zini yakkalab qoldirishni istamaymiz. Shu nuqtai nazardan men aytmoqchi edimki, prezidentimizni shaxsiy bir tashabbuslariga binoan mana shu kunlarda hozir 20 ga yaqin afg'onistonlik har xil viloyatlardan kelgan tibbiyot xodimlari, vrachlar O'zbekistonda malaka oshirish bilan va koronavirus bilan koronavirusni davolashni ilg'or uslublarini o'rganishmoqda va buning uchun O'zbekiston hukumati barcha shart-sharoitlarni yaratib berib, bu bilan tegishli bo'lgan har qanday haj safarlarini O'zbekiston hukumati o'z zimmasiga olgan va shu nuqtai nazardan yana men shuni aytmoqchi edimki, O'zbekiston Afg'onistonga bir necha marotaba pandemiya davrida insoniy yordam, beg'araz yordam ko'rsatdi. Bu ham dori-darmonlar, bu xalqni ehtiyojiga kerakli bo'lgan oziq-ovqatlar va boshqa buyumlar yuborib turildi. Va yuqorida aytib o'tgandik, biz chegarani yopmasdan eksport import, bu asosan albatta buni hali sirli joyi yo'q, eng asosan bu kundalik hayotini ta'minlovchi yuklar, oziq-ovqatlar va albatta energetik nimalar, benzin, gaz doimo Afg'onistonga olib borib o'tildi bizni chegaradan. Va shu nuqtai nazardan biz Afg'oniston xalqini qo'llab-quvvatlashni davom ettiramiz. Xuddi shunga o'xshagan gapni biz Washingtondan ham eshityapmiz, umuman Davlat departamentidan, Pentagondan albatta. Lekin shu paytgacha agar eshitganimizga asoslanib gapiradigan bo'lsak, Biden komandasidan keskin o'zgarishlar bo'lmaydi. Hozircha keskin o'zgarishlar bo'lmaydi, balki qo'shinlarni olib chiqish borasida qandaydir bir taktik yangiliklar bo'lishi mumkin, lekin Qo'shma Shtatlar u yerdagi harbiy harakatlarni yakunlashda davom etadi, toray boradi Amerika roli, lekin yordam tinmaydi degan. Amerikaning roli haqida biror bir xavotiri, tashvishi bormi Toshkentning? Nimani xohlaysiz yangi hukumatdan Washingtondagi, aynan shu Afg'oniston bo'yicha nimalar o'zgarishini va o'zgarmasligini xohlaysiz? Biz Washingtonda bo'lganimizda bu haqida juda ko'p fikr mulohazalar bo'ldi. Bu haqida biz fikr almashdik amerikalik hamkorlarimiz bilan birgalikda va ular ham xuddi shunday fikrni bildirishdi. Ya'ni Amerikaning Afg'onistonga nisbatan siyosati, ya'ni tinchlikni o'rnatish bo'yicha olib borayotgan siyosati o'zgarmaydi, u shunday qoladi. To'g'ri, qo'shinlarni olib chiqish masalasida qandaydir taktik bir o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Shu jumladan shu toliblar qay darajada Amerika Qo'shma Shtatlari bilan qo'l qo'yilgan shartnomaga da amal qilishiga qarab turgan holda, o'shanga mutanosib ravishda mana shu qo'shinlarni olib chiqish grafigi, ya'ni jadvali o'zgarishi mumkin degan fikrlarni bildirishdi. Bizning fikrimiz shundan iboratki, albatta Afg'onistonda tinchlikni o'rnatishda Afg'onistonga qo'shni bo'lgan mintaqadagi mamlakatlarning roli yil sayin oshib boradi.
shu nuqtai nazardan meni fikrimcha Biden administratsiyasi ham bu narsani juda yaxshi o'ziga tasavvur qiladi. Shu nuqtai nazardan Amerika Qo'shma Shtatlari mintaqadagi o'z hamkorlari bilan munosabatlarni saqlab qolish va ularni yanada rivojlantirish va Afg'onistondagi tinchlik o'rnatish bo'yicha olib borayotgan siyosatini samaradorligini oshirishga xatti-harakatini davom ettiradi degan umidimiz bor.